Assalomu alaykum. Jizzax Politexnika instituti, Sanoat texnologiyalari fakulteti, umumtexnika fanlari kafedrasining katta o'qituvchisi Gapar Behzod Ne'matullayevich bo'laman. Bugun biz muhandislik grafikasi va kompyuterni loyihalash fanidan masofaviy ta'lim o'tamiz. Bugungi mavzumiz sirtlar, ko'pyoqlik sirtlar ularning usullari. Reja, egri chiziqlar va ularning proyeksion xossalari tekslik, teks egri chiziqlar, evaluetta va evalventa, ikkinchi tartibli egri chiziqlar, faza va egri chiziqlar, ularga urinma va normallar o'tkazish, vin chiziqlari, sirtlar va ularning chizmada berilishi, teks parallel ko'ch sirtlari, sirtlarning karkas usulida berilishi va aylantirish sirtlari, ikkinchi tartibli aylantirish sirtlari. Demak, chizma geometriyada egri chiziqlarning geometrik va mexanik xususiyatlaridan grafik ravishda amaliy foydalanish e'tiborga olinib, ularga oddiy kinematik ta'rif beriladi. Shuning uchun egri chiziqni fazada yoki tekislikda ma'lum yo'nalishda uzluksiz harakatlanuvchi biror nuqtani izi sifatida qabul qilinadi. Egri chiziqlar tekis birinchi shakl A holatida va fazaviy birinchi shakl B holati egri chiziqlarga bo'linadi. Demak, egri chiziqlarimiz fazaviy va egri chiziqlarga bo'linar ekan. Egri chiziqlar qonuniy va qonunsiz egri chiziqlarga bo'linadilar. Egri chiziqni tashkil qiluvchi nuqtalar to'plami ma'lum biror qonunga bo'ysinsa, u qonuniy. Aksincha nuqtalar to'plami hech qanday qonunga asoslanmagan bo'lsa, bunday egri chiziq qonunsiz egri chiziq deyiladi. Demak, qonuniy egri chiziqlarni Descartes koordinatalar sistemasidagi tenglamalariga qarab, algebraik va transcendent egri chiziqlarga bo'linadilar. Tenglamasi algebraik funksiyasi orqali ifodalangan egri chiziq algebraik, transcendent funksiyasi bilan ifodalangan egri chiziq esa transcendent egri chiziq deyiladi. Algebraik egri chiziqlar tartib va klass tushunchalari bilan xarakterlanadi. Egri chiziqlarning tartibi uni ifodalovchi tenglamaning darajasiga teng bo'ladi. Grafik jihatdan tekis egri chiziqning tartibi uning to'g'ri chiziq bilan, fazaviy egri chiziqning tartibi esa uning biror tekislik bilan maksimum kesishish nuqtalari soni orqali aniqlanadi. Tekis egri chiziqning klassi unga shu tekislikning ixtiyoriy nuqtasidan o'tkazilgan urinmalar soni bilan. Fazaviy egri chiziqning klassi unga biror to'g'ri chiziq orqali o'tkazilgan urinma tekisliklar soni bilan aniqlanadi. Demak, egri chiziqning tartibi va klassi har xil bo'ladi. Faqat ikkinchi tartibli egriliklarning tartibi va klassi bir xil bo'lib, u 2 ga teng bo'ladi. Demak, tekis egri chiziqlar ularga urinma va normal o'tkazish ta'rifini keltiradigan bo'lsak, hamma nuqtalar bitta tekislikda yotgan egri chiziq tekis egri chiziq deyiladi. Demak, tekis egri chiziqlar analitik va grafik ko'rinishlarda berilishi mumkin bo'ladi. Analitik ko'rinishda quyidagi hollar bilan beriladi. Ya'ni, Descartes koordinatalar sistemasida f x y teng 0 ga ko'p xat bilan, qutb koordinatalar sistemasida r teng f f bilan, parametrik ko'rinishda x teng x t va y u teng u t bilan beriladi. Egri chiziqlarning grafik ko'rinishda berilishining turli xil usullari mavjud bo'lib, tekislikka tegishli biror nuqtaning uzluksiz harakati natijasida tekis egri chiziq hosil bo'ladi. Tekis egri chiziqning har bir nuqtasidan unda bitta urinma va bitta normal o'tkazish mumkin bo'ladi. Ikkinchi shaklda berilgan L tekislik egri chiziq chizig'iga uning biror A nuqtasida urinma va normal o'tkazish ko'rsatilgan. Buning uchun A nuqta orqali egri chiziqni kesuvchi AY va AF to'g'ri chiziqlarini o'tkazamiz. Y nuqtani A nuqtaga egri chiziq bo'ylab yaqinlashtira boshlaymiz. Natijada AY kesuvchi A nuqta atrofida burila boshlaydi. Y nuqta A nuqta bilan ustma-ust tushganda
A2-3 T1 urinmani hosil qiladi. Uni L-Y chiziqning berilgan nuqtasida o'tkazilgan yarim urinma deyiladi. F nuqtani ham Y chiziq ustida harakatlantirib, A nuqta bilan ustma-ust tushiramiz. AF kesuvchi T2 yarim urinmani hosil qiladi. Qarama-qarshi yo'nalgan T1 va T2 yarim urinmalar hosil qilgan to'g'ri chiziq Y chiziqqa berilgan nuqtada o'tkazilgan urinma deyiladi. Shunday nuqtalardan tashkil topgan Y chiziq ravon Y chiziq deyiladi. Y chiziqning A nuqtadagi T urinmaga o'tkazilgan perpendikular N to'g'ri chiziq uning normali deb ataladi. Ba'zan yarim urinmalar o'zaro ustma-ust tushmasdan o'zaro kesishi ham mumkin bo'ladi. Bunday nuqtalar sinish nuqtasi deyiladi. 3-chi shakl. Amaliyotda egri chiziqlarga urinma va normal o'tkazish masalalari ko'p uchraydi. Shuning uchun urinma va normal o'tkazishning ba'zi bir grafik usullarini ko'rib chiqishimiz mumkin bo'ladi. Demak, evaluta va evaluventa. Birol L egri chiziqning hamma nuqtalari uchun egrilik markazlari yasalsa, ularning to'plami L1 egri chiziq hosil qiladi. Bu L1 egri chiziq berilgan L egri chiziqning evaluatasi deb ataladi. 10-chi shakl. L egri chiziq L1 evaluataga nisbatan evaluenta deyiladi. Evaluentaning urinmalari L evaluentaning normallaridir. Evaluta urinmalariga cheksiz ko'p evaluentalar joylashgan bo'lishi mumkin. Shuning uchun egri chiziqning evalutasi o'z evaluentasini aniqlay olmaydi, lekin uning evaluentasi o'z evalutasini aniqlay oladi. Uning shaklida ushbu holat ko'rsatilgan. Demak, ikkinchi tartibli egri chiziqlar ta'rifini keltiramiz. İkinci derecelı tenglemeler ve ifadelenici egri çiziklar ikinci tertipli egri çiziklar deyiladi. Bunda çiziklar doğru çizik bilen en köpü iki noktada kesişadi. İkinci tertipli egri çiziklar bağlı xususiyetlerden maşina sozlikda, binakorlikda, umumi mühendislik ameliyatının barcha tarmoqlarda keng foydalanadi. Şu boyisdan ham ikkinchi tartibli egri chiziqlar mukammal o'rganilgan. Ularga aylana, elips, parabola, giperbola va ularning xususiy hollari kiradi. Bu egri chiziqlarning tenglamalari va ularning shakllarini aniqlovchi parametrlar analitik geometriyada to'liq o'rganiladi. Chizmachilikda va chizma geometriyada esa ularni yasash va hosil bo'lish usullari o'rganiladi. Demak, ikkinchi tartibli egri chiziqlarning nomi, ta'rifi, tenglamasi, ularning shakllari birinchi jadvalda to'liq batafsil keltirib o'tilgan. Ushbu jadvalni sizlar o'zlaringizda daftarlaringizga chizib, konspekt qilib o'qib o'rganib olish imkoniyati bor. Fazaviy egri chiziqlar ularga urinma va normallar o'tkazish ta'rifini keltiramiz. Demak, hamma nuqtalari bitta tekis tortadigan egri chiziq fazaviy egri chiziq deyiladi. Fazaviy egri chiziqni ikki xil egrilikka va ega chiziq ham deb yuritiladi. 11-chi shaklda tasvirlangan fazaviy L egri chiziqqa nisbatan chiziqqa uning S nuqtasida urinma o'tkazish ko'rsatilgan. Demak, egri chiziq ustidagi S nuqta orqali SA va SB kesishuvchi to'g'ri chiziqlarni o'tkazib olamiz. So'ngra A nuqtani egri chiziq bo'lib S nuqtani yaqinlashtira boramiz. Natijada A nuqta S nuqtada cheksiz yaqinlashganda SA kesishuvining limiti L egri chiziqning S nuqtasidagi T urinma aylanadi. Bunda T1 urinma L egri chiziqning S nuqtasida o'tkazilgan yarim urinma deyiladi. S nuqta orqali o'tuvchi T2 yarim urinma ham SP kesuvchi orqali xuddi shunday yasaladi. U o'zining limit vaziyatida T1 yarim urinma bilan bitta L to'g'ri chiziqda yotadi. 12-chi shakl. L fazaviy egri chiziqqa o'tkazilgan urinma orqali tekisliklar dastasi o'tadi.
Egri chiziqning xarakterini aniqlash uchun ana shu tekisliklar dastasidan yopishma to'g'rilovchi va ularga perpendikular bo'lgan normal deb ataluvchi tekisliklar muhim rol o'ynaydi. Demak, mavzuni mustahkamlaymiz. Mustahkamlash uchun nazorat savollaridan foydalanamiz. Ushbu nazorat savollarini siz talabalar o'rganib, o'qib, ma'ruzani to'liq tinglab yozib konspekt qo'yganingizdan keyin biz maqsadga erishgan deb hisoblaymiz. E'tiborlaringiz uchun rahmat.